Rossiyaga borganingda nimalar bo'ladi? Avvaliga sovuq havoda chiroyli shaharni aylanib mazza qilib yurasan. Lekin ko'chada yangi kalta kiyimda yurganlarni ko'rib hayron qolasan. Chunki men shu kiyimda ham sovuq qotyapman. Magazinga kirganingda hatto ko'chada ham rus tilini bilmasang, o'zbekcha aralashtirib gapirasan. Qo'lli marojniy есть? Yaxshi tomoni o'zingni begonadek his qilmaysan, chunki hamma yoqda o'zbeklar. Rus tilini bilmasang ham taksi chaqirasan. U bilan qanaqa qilib gaplasharkinman deb siqilib turib eshikni ochsang, Здравствуйте. Assalomu alaykum. G'aybullakan o'g'li Husiku. Здравствуйте, anu g'alaba. 9-may. Bog' kerak-da o'sha park. G'alaba park. G'alaba bog'ini so'rayapsizmi mana? O'zingmisiz? Ha, ismim Dilmurod. Endi bu yoqdagi nimani Dmitriy deb chaqiradi, siz ham Dmitriy desangiz bo'ladi. Ha, rus tilida qiynalmadingizmi? Ya qiyin emas, Moskvaga kelganimdan keyin 3 oy onlayn prep.uz dan o'rgandim. Har kuni qulay vaqtda rus tilini mentor bilan rus tilida gaplashib o'rgandim. Vaqtimga qarab to'g'rilab berishdi, umuman qiynalmadim. Tushunmagan yoki qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, shaxsiy yordamchingiz javob beradi. Umuman qiyin emas. Agar hozir o'rganishga pulim yo'q deydigan bo'lsangiz, bo'lib to'lashga ham qilib berishadi. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik uchun pastdagi podrobniy tugmasini bosib, hoziroq ro'yxatdan o'ting. Qani u Toshkentdan shu yerdami? Mana. Qani? Ha. Qani? Ha, naryoqda. Naryoqga yuring.